Bo'ldi demigina. Bundaq ziyon tortadiganimni bilgan bo'lsam, menmi qilmaydim. Davasang ichim ochiq bo'lib qoldi ekan. Hey, chap beshim qatdi. Kimdimi yordam so'rama? Mening yonimdami ko'p pul yo'q degina acha. Bo'lmasa bilasan-ku, meni sendan hech nimamni ayamayman. Ha, esimga keldi. Yanala Zahirga telefon qilib boqay. U cho'qim menga yordam qila oladi. Voy bo'ldi, telefon qilib vaqtingni isrof qilmag'ina, uchu asqatmaydi. Asqatgan bo'lsa oldin qutim menga asqatib bo'ladi u. Ukam, Acha. Men muhim bir ish bilan sirt chiqqandim degina. Birdamdan keyin telefon qaytaray. Menga 100 ming qo'y berib tursang bo'pti-ka. Acha, men san qarz berib turolmayman. Men sana nima degan, uchu sana hargiz yordam qilmaydi. Sen yiningda bani uningga to'kib berib, yiningda bo'lmasa qayerdan qarz olib yordam qilgan bilan, u yindi banim sana yordam qilmaydi, acha asqatmaydi u. Balkim Zahirning yenidan pul yo'q bo'lib qolgan o'xshaydi. Uning yenida bo'lgan bo'lsa, u cho'qim menga yordam qilgan bo'ladi. Asqatmaydi u. Acha, Zahir, acha. Men kartada 100 ming ko'p pul bor. Ishlatgach turgan. Ukam, bu sen boytaxi Voy aka, bu nima ish bo'lib ketdimdi? Sen boytiq ochang pul berib turmayman deyotding. Endi 100 ming qo'y pulni biroq berib atding-a? To'g'ri. Men achamga qarz berib turmayman dedim. Ham achamga qarz berib tursam bo'lmaydi. Chunki u degan mening qarindishim. Shu men bu pulni achamga berib yutishni qaror qildim. Boy men oyat taraf turib, sizlarning deyishgan gapinglarni angladim. Shu oldin quruq qo'l kelmay deb mashinadagi kartani olib keldim. Sen bay meni odamgarchilik yo'q deysan ha? Acaba sening odamgarchiliging bormi? Mening san qarz berib turmaydiganligim odamgarchiligimning yo'qligini bildirmaydi. Balki seninki qarz berib turishimga arzimaydiganligingni bildirdi. Qarz topgan pulimni sendek arzimaydigan odamga nima ish qilib berib turgudakman? Acham kichigimizdan bizni beqib cho'ng qildi. Uning qanchalik qilsam arziydi. Acha. Ala, masin choyning qora choy ichimligini ichib baqay, ta'm bak paysi ekan. Rahmat. Ey aka, menga-chu, mening omroqligimni bilmamsan? Sendek o'z qarindishining g'ayvatini qilib, qiynalishadigan odamga bunday ichimlik zoya ketadi. Sen eng yaxshi ichimlik ichma demay, uyang bir turib suyini ichgin. Yur acha. Qarindoshlik rishtasi, rishta mangu.